Assalomu alaykum, usta akalar. Mana, kimga oynalar qiziq bo'lsa, mana, hamma modelga oyna olib kelib qo'yganmiz. Kechgacha soat 10-11gacha ishlaymiz. Kimga срочно zarur bo'ladigan bo'lsa, mana bitta bemalol murojaat qilsalaring ham bo'ladi. А также mana bitta polaroidli oynalar ham kelgan. 16 Pro Max deysizlarmi, 16mi, hammasidan bor. Mana, xudo xohlasa, качество siga 100% javob. Алифокна покрытие li. Вот. Undan tashqari bemalol ramkasini yechib, eskisini tashlab yuboraverasizlar. Mana, любой modelga ободок lar kelgan. Любой, farqi yo'q. Xmi, 16 Pro Maxmi, 17 Pro Maxmi, farqi yo'q. Любой bor mana. Xullas, hammasidan hamma modelga bor. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.